Dada, Malibuingizni burib, oldini yo'q qilib, lab o'qib qo'ydim. Ha, zarar ko'rdi, yana mashinani urdingmi? Dada, наоборот, zo'ru, полоса ga kelganingizda bunday qilib qarab qo'yasiz, bosmadimmi deb. Iye, dadam yangi mashina olibdimi? Solishli ekan. Dada, Ha. Ruslan aka ukalari bilan urdi. Nimaga uradi? Ko'ziga отвертка tiqib oldim. Uni nimaga shunaqa qiladimi? Choling? Dada, qarang, fint ko'rsataman. Yo, bolam, bolam. Hech narsa qilmadi. Ye, onangni. Dadammi? Men sizni ko'ryapman. Hormanglar, hormang. Ey, qochmang. Yuzingizni skrinshot qilib oldim ko'zimda. Ayam qiladi. Jon bolam, faqat ayangizga yetmay, xo'pmi? Xohlagan narsangizni olib beraman. Rosa. Ha. Qaydan olding qo'lingdagini? Aytaman, ona aziz, dadamni bitta toltayda bitta qiz bilan ushlab oldi. Aytmayman deganing-ku. Aytaman, aytaman, gitasi yo'q ekan ichida. Men diskotekaga bormoqchi edim gitada, tufli bor joyga. Aya bitta toltayda bitta qiz bilanchi gaplashib turishgan ekan. Aytma, PlayStation beraman dedi. Yo'q deb sizga aytdim. Men echkimanda. Xotin, nima olib bering? Kitana win. Aya, fatality qiling. Meni jondan sevgan rohatim endi yo'q. Dada, nima qilyapsiz? O'zimni o'zim tinmay azoblayapman. Xotinsizlikka chidolmayapman, ulim. U bitta kampir deb siqilishingizni qarang. Qo'shnilarning oldida ham sharmanda qilyapsiz. Iye, seni xotining borda darmaydi, ulim. Otang ko'zingga ko'rinmaydi. 3 kun yostiq quchoqlab yotgan keyin bilasan aka. Ey, yig'lamang dada, bo'ldi, sizga zo'r yangiligim bor. Tir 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 tir, yangiliging ko'nglingga sig'ami? O'zi sovuq suvga oyog'im solib o'tirganim uchun bittasi kichkina bo'lib qolibdi. Ana shuni bo'ydoq bolalarga o'xshab uylanaman, uylanaman deb izbordilar-de. A, sochingizdan ko'p oshig'ingiz. Rohat xola o'lgan bo'lsa, Turdi xolani olib beramiz. Jinnimisan? Turdini yeri bor-u. A, uni eri o'tgan hafta o'lgan dada. Ya onangni yer. Ertaroq aytmaysanmi shuni? Ha, qarang, mazali barbekyu burger olib keldim. Buni yeb maslahat qilamiz. Mazali barbekyu burgeringni menga ber. Bu bilan men Turdini oldida yelka-melka turib bunaqa положение da ko'nglini zabt qilaman. Kelin! Kelin! Labay, adajon. Kelin, umuman kiyimlarimni o'rniga benom kiyimni olib chiqing, sovchilikka ketyapman. Kimga, adajon? Mazali barbekyu burger bilan Turdiga. Adajon, kech qolib bo'ldi. Turdi xola Qurbon tog'a bilan ahdi paymon qilib bo'lishdi. Ye bir o'lgur. Kecha eri o'lib, bugun ahdi paymon, Qurbonni ham bir siltam joni qolgan. Menga kalbasa bilan itga qo'shadigan dorilarni aralashtirib chiqing tezroq, boring. Nima qilasiz? Qurbonga berib o'ldirib, Turdini o'zimniki qilaman. Dori porini qo'ysangizchi, adajon. O'zim sizga Turdi xolani to'g'rilab beraman. To'g'rilab bermay qo'yar, ko'rdik, maza qildik qizim. Mana rohat deding, rohat to'g'rilayman deb rohatini ko'rmasdan pishdi o'ldi. Turdini ham turolmaydigan qilib qo'yasan. Yaxshi ham mamlakat degan xotinni sevib qolmabman. Bitta qarab qishloq qilib qo'yarding uni ham. Adajon, yaxshilik tilamayman. Tilama yaxshilik, tilama. Sen bu 18 ming olamni tog' o'tib ketishimni xohlayapsan, tushundingmi? Bo'ldi, adajon, asabiylashmang. O'zim sizga e'tibor berib E'tibor ham berma. E'tibor bergan odaming pishyapti, o'lyapti, ishdan chiqyapti. Hech qaytimga e'tibor berma. Men uylanaman, qachillama bo'laman. Bir choch etak to'la bolalarim bo'ladi, tushundingmi? Mana shu uyga Turdisiz kelmayman men, tushundingmi? Turdi! Qaydasan, Turdi? Erkak kishini nomusi bilan o'ynashsang ham, omadi bilan o'ynashma ekan. Men senga beradigan nonim ham yo'q, pulim ham yo'q. Tirjig'il. Manga noning kerak emas. Ana hovliga ketayotgan bacha sani bachangmi? Ha, nima edi? Uni bir kulfat kutibdi. Bekorlarning bog'ini yebsan, qurbaqaning sonini yebsan. Men senga ishonmayman yolg'onchi. Tirjig'il. To'xta. Ana ukam nimaga kopdi? Kelinim guli yeyapti. Чё-то подозрительно-да. Kelinlar botekismi? Ha, o'lsa. Ye, mana ekkan, soch ekkan boshing og'risin deb. Tirnoq ekkan tirnoqqa zo'r bo'ldi. Mazordan tuproq olib kelgan, bularni hammasi bachangga uradi. Voy o'lay. Kim qildi buni? Mana bu bo'tako'z. Urma, so'kma. Kelin, man siz qilganingizni mana bu boteks labingizdan bildim. Yo'q, ishonmayapman emas. Quri, juk jobingda. Urma, so'kma. Hayda, uyingdan balo ketadi. Turasiz shum qadam. Shantaj ekansan, ey. Sal sekin sekin. Oh, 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 nasibam, nasibam. Bu qo'yni so'yish kerak. O'zi bittagina qo'yim bor. A, qon so'rayapti, bachangga uradi. Voy o'lay, nimaga so'ymayli? Bu yoqda so'ymayman, uyimda so'yaman. Bu yoqqa qoni tushsa, bachangga uradi. Men rozi, mayli ol. Sal ozg'in ekanda, так bo'ladi solsa. Ering bormi? Bor, nima edi? O'zim so'radim. Ana u nima? Ha, bu to'ydan keldi. Bitta ko'ray. Voy mamuram. Sifat shirinliklarimi? Yangichalari chiqibdi-da, bu zo'rda bu. Buni olib ketaman man o'zim bilan. Nimaga? Ha, buni tekshirib ko'rishim kerak. A, как раз bugun день рождения bor edi. Nima? Ochdi qilaman, mencha savoling ko'p. Ah. Mana chiqdi, ko'rdingmi? O'lay, kim qilibdi buni? Buni qudang qilgan. E, qudam o'lib ketgan-ku. Bilmayman, kimdir qilganda endi. Yonish operator. Bu buvaydicha kimniki? O'g'limniki. Buni qanday olgan u? Kim bu mashinani ham minmasin, ben qanaqadir kulfat ko'ryapman o'g'lingda. Nimaga? Minmasin bo'ldi, nimadir bo'lishi mumkin. Nima qilamiz endi? Xotinim nima deyapsizmi? Shunga ham ishonasizmi? A, nima qilay, senga kelgan balolarni daf qilaylik dedik-da. Endi nimani haydayman man? Ana, ne deysan?